Bugun dunyo sporti ixlosmandlarining diqqat e'tibori Parijda kechayotgan Paralimpiya o'yinlariga qaratilgan. O'zida katta iroda topib, matonat bilan sport maydonida mardonavor harakat qilayotgan atletlarning har bir chiqishlari muxlislarda katta taassurotlar qoldirmoqda. O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zolarining ham Paralimpiya dasturidan o'rin olgan musobaqalarda alohida jonbozlik ko'rsatib, shoda-shoda medallarga sazovor bo'lishayotgani yangi O'zbekiston farzandlarining kuch-qudratini yana bir karra dunyoga namoyon qilmoqda. Ular orasida Farg'ona viloyatining 10 nafar sportchi para yengil atletika, para taekvondo, para powerlifting, para kanoe kabi yo'nalishlarda faol qatnashib, yuqori probali medallarga sazovor bo'lishayotgani xorijlik mutaxassislarning ham e'tiborini tortmoqda. Hozirgacha viloyat yoshlari terma jamoamiz xazinasiga bitta oltin, bitta kumush va bitta bronza medallarni qo'shib qo'yishdi. Ular orasida o'ziga xos tarzda namuna ko'rsatgan Qo'shtepa tumanida istiqomat qiluvchi Yorqinbek Odilovning oltin medalga sazovor bo'lgani bugun barcha farg'onaliklarni, ayniqsa uning oila a'zolarini behad quvontirdi. 50 metr 32 santimetr bu birinchi o'rin, qadrli muxlislar. Men bugun bitta oddiy ona sifatida shunaqa baxtliman. Bu baxtimni ta'riflab bera olmayman. Farzandimni oltin medal olgani bu yurtimizning yutug'i, Farg'ona viloyatini. Qo'shtepa tumani Shohmirza qishlog'ini yutug'i. Kechadan beri uyimizda mehmon tinga yo'q. Bu ham shu farzandimni qilgan mehnatlarining samarasi. Prezidentimizga ham tashakkur bildiraman, farzandlarimizga shunaqa chiroyli sharoitlar yaratib berganiga. O'g'lim shunaqa xursand bo'lyaptiki, ona O'zbekistonda yurgandek yuribmiz. Hamma sharoitlar zo'r, yaxshi deb rahmat aytaman hammaga. Iloyim hammalari sog' bo'lishsin. Rahmat. Davlatimiz rahbarining Paralimpiya o'yinlarida munosib qatnashib oltin medalni qo'lga kiritgan sportchilar bilan olib borayotgan samimiy muloqotlari barcha sportchilarga katta ruh, katta shijoat bermoqda. Yorqinbek Odirov bilan yurtboshimizning telefon orqali qilgan suhbat ham Paralimpiya o'yinlari chempioniga unutilmas taassurotlarni hadya etdi. O'tgan yili Parij shahrida jahon chempionatida va Xitoyning Xanjou shahrida o'tkazilgan Paralimpiya o'yinlarida kumush medalni olgan edim. Bu gal esa juda katta 170 davlat ishida nayza uloqtirish bo'yicha Paralimpiya o'yinlarining mutlaq yetakchisi ekanligimni yana bir bor yaqqol isbotladim. G'ururlanaman, iftixorimsan farzandim, tabriklayman. Yana bir marta o'zbek yoshlari qanday buyuk ishlarga qodirligini buyuk ajdodlarimizga munosib voris ekanimizni ko'rsatding. Bu qilgan tuhfang butun xalqimiz quvonchiga quvonch qo'shdi. Nafaqat men, murabbiylarim, ota-ona, butun xalqimizga juda katta shodiyona olib kelding bilan. Bu boshlanishi bo'ladi, xudo xolasa. Albatta, hurmatli prezident, men Tokio 2020 Paralimpiya o'yinlarida ham ishtirok etgan edim. Tokio Paralimpiya o'yinlarida eng yosh ishtirokchi bo'lgan edim. O'sha vaqtda Olimpiya o'yinlari shu nazorat uloqtirishda vaziyat shu taqozo qilib, men 4-chi o'rinda bo'lib qolgan edim. O'sha yerda O'zbekistonga qaytib kelganimizda o'zingiz qabul qildingiz, qabulingizda o'sha Tokio Paralimpiya o'yinlari sovrindorlari qatorida meni ham shuhrat medali bilan taqdirladingiz. O'sha yerda sizni menga aytgan so'zingiz hali hamon yodimda, juda ko'p quloqimda eshitiladi. Yorqinbek, san natijalaringdan har bittasini kuzatib turdim. Parij yaqin. Bugundan boshla harakatni. Parijda sendan yuqori natija kutaman degandingiz. Sizni menga bildirgan ishonchingiz bilan mana hozir Paralimpiya o'yinlarining oltin medalini ko'ksimda ilinib turibdi. Tokio yakuni bo'yicha aytgan gaplarim hozirgidek mani ham esimda bor. Men yana o'zimga ko'p masalalarda yechimini reja qilyapman. Kelganlaringda albatta uchrashamiz Toshkentda. Bular to'g'risida aytaman. Charchamasdan yoshlarga namuna bo'lib matonat maktabini yaratishlaring kerak. Matonat maktabi deganda bu vatanni sevish. Vatanda sevish deganda bu dunyo tahlikali zamonda sizlar vatanparvar ekanliklaringni, nimaga qodir ekanliklaringni yana bir marta ko'rsatdilaring. Yorqinbek o'g'lim, yana bir marta tabriklab bitta narsani aytmoqchiman. Xudo xolasa Alloh subhanahu to'ra yil emas oz qoldi degandek qattiq mehnat qilishimiz kerak. Amerikada ham oltinlarni shoda-shoda olib kelishlariga ishonaman va har vaqt omadlar yor bo'lsin bolam. Rahmat, hurmatli prezident. Yorqinbek Odilov dastlabki saboqlarini viloyat sport o'yin turlari va yengil atletikaga ixtisoslashtirilgan sport maktabida olgan va yillar davomida salmoqli yutuqlarni qo'lga kiritib, hozirda Farg'ona Olimpiya va Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazining Paralimpiya yo'nalishi murabbiyi sifatida faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Uning erishgan ushbu g'alabasi esa bugun o'sib kelayotgan yosh avlodga chin ma'noda ibrat bo'lmoqda. Qo'shtepa tumanining Shomirza qishlog'ida istiqomat qiluvchi Yorqinbekning xonadoni bugun mehmonlar bilan gavjum bo'lmoqda. Viloyat hokimligi sport boshqarmasi
boshqarmasi, Paralimpiya qo'mitasi Farg'ona viloyati bo'limi hamda sport jamoatchiligining Paralimpiya o'yinlari chempioni xonadoniga qilgan tashrifi ham uning oila a'zolarini xursand qildi. Avvalo yurtboshimizdan nihoyatda minnatdorbiz. Chunki bu o'z-o'zidan bo'lgan yo'q, ularga yetarli shart-sharoit yaratib bergan. Yetarli oziq-ovqat, dori-darmon va boshqa sharoitlarni yaratib bergani uchun mana shunday muvaffaqiyatlarga erishdi. Shuning uchun biz ulardan juda katta minnatdormiz. Mana hali u bola kelgani yo'q, mana endi biror haftalarda kelib qoladi. Mana butun qishlog'imiz sport rahbarlari kelib, bizni xonadonimizga kelib tabriklab ketishyapti. Shuning uchun biz ulardan juda katta mamnunmiz, minnatdormiz. Shunday nevarani baxt katta qilganimdan, shunday sportchini baxt katta qilganimdan, ta'lim tarbiya berganimdan men faxrlanaman, g'ururlanaman. Chunki bu butun respublikamizni ko'klarga ko'tardi. Shuning uchun men bundan nihoyatda faxrlanaman, minnatdorman. Bir so'z bilan aytganda, yurtimizda yosh avlodga yaratib berilayotgan keng imkoniyatlar yangi O'zbekiston yoshlarini dunyoga ko'z-ko'z qilmoqda. Ishonamizki, bundan keyin ham O'zbekiston milliy paralimpiya terma jamoamiz a'zolari yana ko'plab oltin medallarni qo'lga kiritib, yurtdoshlarimizni xursand qilishadi.